assalomu alaykum uz kanali a'zolari bugun sizlar bilan super x sairdrop haqida gaplashib o'tamiz ushbu airdropda biz tekinga et tokenlarni olamiz va u ya'ni savdo platformasi chiqarish haqida gaplashib o'tamiz hozircha tokenlar tekinga tarqatilmoqda tadbir qachongacha -e davom etishi noma'lum lekin ular davom etmoqda hozircha xo'sh shuni ham unutmang do'stlar bizda yangi airdroplar va aerdroplar aglevalid va bundan tashqari vctmxda ishtirok etishlaring mumkin undan tashqari bizda yaqin kelajakda tugashi kutilayotgan td aerdro bor ushbu airdropdan qatnashishni maslahat beramiz yigirma beshinchi may tokilar taqidida savdoga chiqishi kutilayotgan platforma hisoblanadi xuddi shu bonuslarimiz va tadbirlarimiz haqida ishtirok etishlaring mumkin bizni kanalimizga obuna qo'yishni unutmanglar qo'ng'iroqchani bosishni sizda birinchi bo'lib videolar yetib boradi shu tariqa siz igohida ko'proq videolar ishtirok etish orqali ko'proq pul yutib olishlaring mumkin bo'ladi super ex aoda ro'yxatdan o'tishni video oxirida ko'rsatamiz hozir aedro qanday qilib olish haqida gaplashib o'tamiz birinchi navbatda ro'yxatdan o'tgan paytingizda sizga bo'limi chiqadi xuddi mana shu bo'limga o'tamiz telegram kanalimizda ushbu android dasturini yuklab qo'yganmiz chunki play marketda hali yo'q xo'sh ana endi e'tibor bering ro'yxatdan o'tganingiz uchun sizga 10 et beradi 10 dollarlik va Twitter obuna bo'lganingiz uchun sizga yana 2 ett beradi va Telegram obuna bo'lganingiz uchun 2 ikkieti beradi xuddi shu tartibda Start birinchi depozit uchun 5 et bonus qilib beradi 5 dollarlik Shundan tashqari binchi spot spot spotr yoki savdo platformasini bir necha marta savdo qilish orqali siz yana o'n tet olishingiz mumkin futures tranzaksiyasi uchun esa siz yana o'n e olasiz ya'ni yuchers savdo qilsangiz yana sizga o'n tet tokin beradi xo'sh do'stingiz taklif qilganingiz uchun siz o'n tetdan bonus olasiz ya'ni har bitta do'stingiz siz uchun o'n tet beradi xuddi shu tartibda do'stlaringiz taklif etib ularni bonus olishingiz mumkin agar do'stlaringiz savdo qilsa sizga ham yana o'n tet ularga ham o'n tet beradi do'stlaringiz do'stlari ham taklif qilgan platformaga savdo qilsa ular ham oladi xo'sh shundi unutmanglarki bu savdo qilish uchun siz lke bo'limida ikki yuz o'ttiz yetti to bu yerda savdo qilish orqaligina siz tokenlaringizni blokdan ochib qo'yishingiz mumkin ma'lum bir miqdorda savdo qilishni maslahat beraman bu yerda agar siz savdo qilsangiz tokenlaringiz tezroq blokdan ochadi bu haqida ham o'zining rasmiy telegram guruhida xabar bergan ular fyucher savdo qilish eng ishonchli usuli chunki fhers minimal summa tezroq bo'ladi va siz imkon qadar tezroq pulingizni minimal summga yetkazib olasiz valet bo'limida siz barcha pullaringizni ko'rishingiz mumkin cloud Wallet, super Wallet valetr mavjud bo'ladi siz to'g'idan to'ri sot bitcon bo'sgan paytingizda sizda et tokenlar birinchilardan turib hisobingizda turadi mana shu sizning et tokenlaringiz bilan xuddi mana shunday sizni ham balansingizda pul bo'ladi vaqti kelib bu tokenlar ham albatta sotiladi faqat hozirgina hozircha airdroplarda tekinga tarqatilmoqda eslatib o'taman aerdropa ko'rsatilgan narxda chiqmaslig ehtimoli ham bor buni ham unutmanglar bugun o'n ikkinchi may yangi ikkinchi maydan boshlab yangi tadbirlar boshlangan ushbu tadbirlarga qatnashishni masab beradi ushbu referal kod video ostia va havvolo ham video ostia bo'ladi ro'yxatdan o'tishni unutmang do'stlar sizlarn ham do'stlaringini taklif qilgan paytda xuddi mana shunday referal bonuslarni olasiz xo'sh agar sizda iro bo'yicha biron muammo kelib chiqayotgan bo'lsayaninbo'limini bossangiz sizda barcha ma'lumotlar ketib chiqadi xulas blokdan chiqarish platformasi xuddi mana shu yerda bo'ladi siz bemalol bu yerda ma'lumotlari tanshib chiqib savdo qilishingiz yoki savdo qilmasligingiz mumkin shunchaki lekin shuni ham unutmanglarki tokenlarni blokdan chiqarish uchun sizning tokenlaringiz savdo qilish kerak bo'ladi ya'ni yo spotda yoki fucher savdo qilishingiz kerak bo'ladi demak endi biz ro'yxatdan o'tamiz ro'yxatdan o'tish uchun biz referal kodni kavaт qilib olamiz bu yerda yerdar xuddi shunday tartibda birinchi ro'yxatdan o'tasiz elektron pochta orqali ro'yxatdan o'tasiz va parolni kiritasiz va ana bu yerda mana yerdaefera kodini kiritsangiz xursand bo'lar edik shundan so'ng registratsiya degan tugmani bosasizlar registratsiya degan tugmani bosganlaringizdan so'ng sizga elektron pochtangizga kod boradi ushbu kodni kiritish orqali siz akkauntingizni tasdiqlab olasiz bo'ldi boshqa narsa yo'q bu yerda mobil xohlasangiz telefon raqami orqali ham ro'yxatdan o'tishingiz mumkin hozircha man bu platformada verifikatsiya degan narsani topa topolmadim judayam ko'p qidirdim verifikatsiya qanday qilinadi deb lekin haligacha verifikatsiya narsai qo'hman ekan mayli kutamiz balkim verifikatsiya keyinroq qo'shilab lekin platforma juda yam normal holatda sizga g qiziq bo'lsa bemalol qatnashishingiz mumkin barcha tokenlar ro'yxatdan o'tgan va kelajakda yana tokenlar ro'yxatdan o'tishlari ham mumkin bu yerda ko'rishlaring mumkin juda ko'p tokenlar bu yerda ro'yxatdan o'tgan xosh xullas bugungi ma'lumot shu haqida edi telegram kanalimizda biz telegram kanalimizda biz ma'lumotlarni berib bormoqdamiz man uchun barcha joriy airdroplar bepul hisoblanadi va bu qulfni ohishning faqat bir usuli boshqa q ochish usullari ken ishlab chiqiladi dep Ya'ni savdo qilishingiz kerak savdoni ochish qulfini ochishning eng tez va eng yuqori oson yo'llaridan biri hisoblanadi shunday qilib mana shu yerda telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni ham unutmanglar biz telegram kanalimizda judayam ko'p ma'lumotlar berib boramiz sizlar uchun bundan tashqari lunaning ayanchli tarixi haqida ham bir qancha so'zlar olib bordik buyerda biz boshqa tanishtirib o'tamiz faqat video tezkor video qilish kerak bo'lsa biz video qilib chiqaramiz xuddi shu tartibda sizga biz imkon qadar ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilamiz Harakat qilamiz. shundan tashqari aglet haqida bir nechta ma'lumotlarni aytib o'tmoqchiman aglet 14 mayda ertaga o'zining ilk krassovkalarini savdoga chiqaradi ya'ni krassovkalarni reklama qila boshlaydi bunda ishtirok etishni unutmanglar ungacha esa aglet tokenlarini tinmay yig'ishni davom etinglar xullas bizning bugungi videomiz shu haqida edi ya'ni biz yangi platformalar va yangi haqida ko'proq ma'lumot berishga sizga harakat qilamiz bu o'idan esa pul ishlash yoki ishlamaslik bu sizning ixtiyoringizda ya'ni biz sizni hech qachon majburlay olmaymiz shu yerda pul ishlaysan yoki boshqa qilasan deb hech kim majburlab bo'lmaydi shunday ekan hamma narsa o'zingizga bog'liq bo'ladi man inko haqida sizga tushuntirib beraman va platformani tavsiya qilaman videomiz shu haqda edi agar sizga ma'qul bo'lsa hm. kanalga obuna qo'yishni unutmang xayr salomat bo'ling